Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda ijtimoiy tarmoqlarda Halima Ibragimova Ozoda Nursaidovani haqorat qilgan audioyozuv tarqaldi. Yevropa Kengashi Rossiyaga qarshi bayonot qabul qildi. Eron Rossiyaga harbiy qo'shin yubordi. Zelenskiy AQSh Kongressi vakillar palatasi a'zolari bilan uchrashdi. Finlandiya Rossiya bilan chegarada panjara o'rnatadi. AQSh va Rossiya mudofaa vazirlari telefonda gaplashdi. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalida kuzatib borishingiz mumkin. Assalomu alaykum musofirdagi yurtdoshlar. Sizlarga Rossiya O'zbekiston, Sankt-Peterburg Toshkent, Moskva Toshkent yo'nalishlaridagi avtobus, mikroavtobus va yengil avtomobillar qatnovlari va chegara kirdi-chiqdi xizmatlarini taklif qilamiz. Qo'shimcha ma'lumot uchun ekraningizdagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Ijtimoiy tarmoqlarda Halima Ibragimova Ozoda Nursaidovani haqorat qilgan audioyozuv tarqaldi. Madaniyat va san'at vazirligi: O'zbek kino qayerga qarayapti? Haqorat qilgani uchun bunga kim chora ko'radi? Ozodani amlatdasimisan, borib abiga cho'qinib jalab yozsa, menga pidir Masho naxuy amini yala jalab, xuddan bo'lgan bexosiyat gamdon jalab. Amini yala qanju sadman bilardik, ko'tvacha fottinga xuddan Yevropa Kengashi Rossiyaga qarshi bayonot qabul qildi. Yevropa Kengashi Rossiyaning Ukrainadagi tinch aholi manzillari va infratuzilmalariga yoppasiga zarba berishini keskin qoraladi. Bu haqda Yevropa Ittifoqi sammitining 21 oktyabr kungi tarqatilgan yakuniy bayonotida aytiladi. Yevropa Kengashi Rossiyadan Ukraina hududidan xalqaro tan olingan chegaralar doirasidagi barcha qo'shinlarni zudlik bilan olib chiqib ketishni, shuningdek, mamlakatga qarshi barcha gibrid hujumlarni to'xtatishni talab qilgan. Yevropa Kengashi shuningdek, tajovuzkor mojaroga barham berish maqsadida Rossiya kollektiv bosimini kuchaytirish masalasini ham muhokama qildi. Yevropa Ittifoqi Ukrainani zarur bo'lgan vaqtgacha, jumladan siyosiy, harbiy va moliyaviy jihatdan qo'llab-quvvatlashda davom etadi. Yevropa Kengashi jumladan Ukrainaga 3 milliard yevro miqdorida makromoliyaviy yordamni o'z vaqtida taqdim etishga chaqirdi. Rossiyada LGBT tashviqoti va pedofiliyani, shu jumladan ommaviy axborot vositalarida, kitoblarda, internetda, reklama va kinoda taqiqlash to'g'risidagi qonun loyihasi Rossiya Federatsiyasi Davlat dumasiga taqdim etildi. Internetda kattalar o'rtasida LGBT tashviqoti uchun jarima 4 million rublgacha, internetda voyaga yetmaganlar o'rtasida LGBT tashviqoti uchun jarima 5 million rublgacha, internetda pedofiliya tashviqoti uchun jarima 10 million rublgacha, bolalarga LGBT ma'lumotlarini va jinsini o'zgartirish istagini keltirib chiqaradigan ma'lumotlarni ko'rsatish taqiqlanadi. Voyaga yetmaganlar o'rtasida jinsini o'zgartirishga targ'ib qiluvchi ma'lumotlarni tarmoqda tarqatganlik uchun 4 million rublgacha jarima solinadi. Chet elliklar tomonidan Rossiya Federatsiyasida pedofiliyani targ'ib qilganlik uchun 800 ming rublgacha jarima qo'shimchasiga mamlakatdan chiqarib yuborilishi mumkin. Eron Rossiyaga harbiy qo'shin yubordi. Eron Rossiyaga Ukrainaga qarshi harbiy qo'shin yubordi. Bayden hukumati Eron Ukrainadagi Rossiya tomonidan bosib olingan hududlarga Rossiyaga uchuvchisiz dronlardan foydalanishda yordam berish uchun qo'shin yuborgani haqida dalillar borligini aytdi. Bu haqda Oq uy Milliy xavfsizlik kengashi matbuot kotibi Jon Kirbi telekonferensiyada ishtirok etib, Rossiya-Eron munosabatlari hamda dronlar haqida gapirganida ma'lum qildi. Uning aytishicha, ruslar Eron dronlaridan yaxshi foydalana olishmagan va Eron dronlaridan samaraliroq foydalanish o'rgatish uchun harbiy texniklarni yuborgan. Kirbi Rossiyaning ilg'or qurol aslaha zaxiralarining kamayib borayotganini tilga olib, ma'muriyat Eron Rossiyaga yer-havo raketalarini taqdim etishidan xavotirda ekanini aytgan, biroq bu haqda batafsil ma'lumot bermagan. Zelenskiy AQSh Kongressi vakillar palatasi a'zolari bilan uchrashdi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Kiyevga AQSh Kongressi vakillar palatasi a'zolari Mike Turner, James Hayes va Erik Slovlev kelganini ma'lum qildi. Ukraina rahbarining ta'kidlashicha, tomonlar frontdagi vaziyat, Ukrainaning qishga tayyorgarligi va vayron bo'lgan energetika infratuzilmasini tiklash zarurati, Rossiyaga qarshi sanksiyalarni kuchaytirish, qurolli kuchlarning shoshilinch ehtiyojlarini muhokama qilishgan. Biz Kongress, Amerika Qo'shma Shtatlari, prezident va uning ma'muriyati hamda butun Amerika xalqining qo'llab-quvvatlaganini qadrlaymiz. Tashrifingiz uchun rahmat, deb yozdi Zelenskiy. Finlandiya Rossiya bilan chegarada panjara o'rnatadi. Finlandiya Rossiya bilan chegaraning bir qismi bo'ylab panjara o'rnatishga yanada yaqinlashdi. Bosh vazir Sanna Marin mamlakat chegara xizmati va ichki ishlar vazirligi tomonidan taklif qilingan g'oya partiyalararo qo'llab-quvvatlash kuchayotgani haqida ma'lum qildi. AQSh va Rossiya mudofaa vazirlari telefonda gaplashdi.
Rossiya mudofaa vaziri Sergey Shoigu hamda AQSh mudofaa vaziri Lloyd Ostin telefon orqali muloqot qildi. Bu haqda Rossiya mudofaa vazirligi rasmiy sahifasida xabar berildi. Manbada aytilishicha, tomonlar xalqaro xavfsizlik masalasida aktual mavzular, xususan Ukraina haqida gaplashgan. Pentagon rahbari Lloyd va Rossiya mudofaa vaziri Shoigu urush boshlangandan buyon ikkinchi marta telefon orqali muloqot qildi. Oxirgi marta ular may oyida gaplashgan. O'shanda Rossiya mudofaa vazirligi telefon suhbati AQSh tomonining tashabbusi bilan amalga oshirilgan edi. Bu gal esa qo'ng'iroq kim tomonidan amalga oshirilgani aniq emas. Rossiyadagilar, agar siz Ukrainaga yaqin joyda bo'lsangiz, zudlik bilan u yerdan uzoqroq joyga ko'chib o'ting. Rossiyaning Ukrainaga yaqin joylarida harbiy holat e'lon qilindi. Bu yerlarda yashayotgan va ishlayotgan vatandoshlarimiz ham xavf ostida qolmoqda. Rossiyada odam o'g'irlagan o'zbekistonlik erkaklar qo'lga olindi. Rossiya poytaxti Moskva shahrining markazida odam o'g'irlagan 2 nafar o'zbekistonlik qo'lga olindi. Bu haqda Rossiya tergov qo'mitasi xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha, 24 va 36 yoshli o'zbekistonlik erkaklar politsiya tomonidan qo'lga olinib, ularga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Ular hayot va sog'liq uchun xavfli zo'ravonlik qo'llagan holda, odam o'g'irlashda, shuningdek, zo'ravonlik qo'llagan holda juda ko'p miqdorda tovlamachilikda gumon qilinmoqda. O'zbekiston fuqarolari o'g'irlagan odamlar uchun uning qarindoshi 400 ming rubl miqdorida pul talab qilishgan. O'zbekistonlik 2 fuqaroning jinoiy harakati huquq-tartibot idoralari xodimlari sa'y-harakatlari bilan fosh qilingan. Hozirda mazkur holat yuzasidan surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Prezident bir necha kattalarni ogohlantirdi. Ular ichida vazir ham bor. Prezident avtomobil yo'llari qo'mitasi raisi Abdurahmon Abduvaliyev, O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati raisi Husniddin Hosilov va suv xo'jaligi raisi Shavkat Hamrayevni ogohlantirdi. Bu haqda prezident administratsiyasiga yaqin bo'lgan Nigoh Telegram kanalida xabar berildi. Ma'lum bo'lishicha, O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasi huzuridagi kadastr agentligi faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorni imzoladi. Bundan tashqari, ogohlantirish olganlar orasida yana Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisi Qahramon Sariyev, viloyatlar va Toshkent shahri hokimlari ham bor. Ular davlat organlari va tashkilotlari foydalanishida bo'lgan yer uchastkalaridan doimiy foydalanish huquqining belgilangan tartibda to'liq davlat ro'yxatidan o'tkazilishini ta'minlamagani uchun ogohlantirilgan. Shov-shuvli sud ishi. 18 yoshli qiz nimada ayblangan edi? 18 yoshli qiz terrorizmda ayblandi. Ijtimoiy tarmoqlarda muhokama qilinayotgan ish yuzasidan bayonot berildi. Unga ko'ra, jinoyat ishlari bo'yicha Yunusobod tuman sudining 2022-yil 18-avgustdagi hukmiga ko'ra, jinoyatchi Jinoyat kodeksining 152-moddasi terrorchilik faoliyatini amalga oshirish maqsadida o'quvdan o'tish yoki harakatlanish. Birinchi qismi 244-moddasi, uchinchi qismi G bandi 244-moddasi birinchi qismi bilan aybli deb topilgan. Aybdorga uzil-kesil o'tash uchun 5 yil 3 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlangan.